Avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash, o'lim holatlarini keskin kamaytirish borasida bugun respublikamiz miqyosida zalvorli chora-tadbirlar olib borilmoqda. Yo'l infratuzilmasini yaxshilash, harakat ishtirokchilariga yo'llarda erkin va xavfsiz harakatni ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan qoidabuzarliklarning oldini olish kabi amallar faqat va faqat insonlarning xavfsizligi, sog'ligi, tinchligi uchun. Afsuski olib borilayotgan sa'y harakatlarni noto'g'ri talqin qilib, o'rnatilgan tartib qoidalarini mensimay, o'zi va o'zgalarning hayoti, sog'ligini xavf ostida qoldirgan holda xalqaro hamda ichki yo'llarda harakatlanib yuradigan haydovchilarimiz ham uchrab turibdi. Masalan, avtomobil yo'llarida transport vositasining davlat raqam belgisini yechib yoki boshqa usullar bilan ko'rish imkoniyatini cheklaydigan, ularni anglashga to'sqinlik qiladigan turli ashyolar o'rnatish kabi huquqbuzarliklar kun sayin ortib bormoqda. Yo'llarda tezlikni cheklovchi, me'yoridan oshgan tezlik oqibatida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida hududlarda o'rnatilgan radar moslamalaridan yashirinishni, qoidalarni chetlab o'tishni maqsad qilgan bu kabi shovozlar yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan o'z vaqtida aniqlanib, tegishli choralar ko'rilmoqda. Ushbu Gentra avtomashinasi egasi ham davlat raqam belgisini yasama usulda o'zgartirib, bir necha bor tezlikni aniqlash moslamalari nazoratiga tushib qoladi. Shubhali ko'ringan ushbu transport vositasi darhol soha xodimlarining e'tiborini tortdi va qidiruv-surishtiruv harakatlari olib borildi. Haydovchining transport vositasi ko'zdan kechirilganda mana bu ashyoviy dalil aniqlandi. Men o'zimga tegishli Lacetti avtomobilini boshqarib, bir necha bor 75 harfini 10 ga o'zgartirib, G harfini A ga o'zgartirib, bir necha bor Toshkent Surxondaryo Toshkent yo'nalishida harakatlanganman. Buni jarimasi boshqa mashinaga borib tushgan va bu harakatim ichki ishlar xodimlari tomonidan aniqlanib, o'sha hamma jarimalarni o'zim to'ladim. Harakatimdan pushaymonman, kelgusida bunaqa ish qaytarilmaydi. Nomerni o'zgartirgandan keyin odam radarga tushmayman deb tez haydaydi. Buni natijasida yo'l falokati bo'ladi, o'zimizning jonimizga ziyon, yana bir o'zimizga mayli boshqa bir yo'lda ketayotgan yo'lovchilarga ziyon bo'ladi. Buni oqibati juda yomon bo'ladi. Bu kerakmas narsa, hammaga shuni maslahat beraman. Hozirda menga o'xshab harakatlanib yurgan haydovchilarga buni qilish kerakmas. Bugun emas, ertaga emas, baribir foydasi yo'q, aniqlanadigan narsa bu. Ushbu holat va shunga o'xshash huquqbuzarliklar Surxondaryo viloyat hududida 2022 yil boshidan hozirgi kunga qadar 226 holat aniqlangan. Shundan 178-tasi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qismi va 78-tasi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy huquqbuzarlik sodir etganligi uchun haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan va chora ko'rilgan. Aynan Lacetti rusumli 75G191MA davlat raqami belgili transport vositasi haydovchisi davlat raqam belgisini A harfini qirqib olib, o'zida saqlab hamda foydalanib yurganligi holati aniqlanganligi uchun ushbu holatga jinoyat alomatlari bor yo'qligini aniqlash maqsadida tergov organlariga yuborildi. Haydovchi o'zining huquq buzarligini tushunib yetdi va qonun oldida javob beradi. Lekin oramizda hanuzgacha bu kabi qoidabuzarlikni davom etib kelayotgan haydovchilarimiz ham talaygina. Hurmatli haydovchilar, yo'llarda tezlikni me'yoridan oshirmang. Manzilingizga eson omon yetib boray desangiz, yo'l harakati qoidalariga amal qiling.